avonda kyvole staraljan diar Esteplal zapna jarating berbar Uzin jagana san zorcheraying bar Bachtola gulvatan Uzbekistan san Bayrağing boshinda fil firar Morlagay Esteplal mashale Barchangizga assalomu alaykum. Hozirgi davrda har qanday zamonaviy armiyaning eng muhim ko'rsatkichlaridan biri havo kuchlari va havo mudofaasi qo'shinlari hamda quruqlikdagi qo'shinlarning aviatsiyasining roli muhim ahamiyatga ega. Bugungi dasturimiz orqali O'zbekiston Respublikasi havo kuchlari haqida hamda havo kuchlariga tegishli bo'lgan ayrim texnikalar haqida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Harbiy havo kuchlarining tarixi O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 1992-yil 13-iyunda chiqargan 439-sonli farmoni bilan boshlanadi. Ushbu farmonga binoan Sovet Ittifoqining sobiq 73-nomli havo qo'shinlari tarkibida bo'lgan 80-ta aviatsiya O'zbekiston havo kuchlariga kiritiladi. 1998-yildan 2001-yil qadar O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlarining keng ko'lamdagi rivojlanish davri bo'lgan. Bundan tashqari, o'sha vaqtlarda Markaziy Osiyo va boshqa hududlarda ekstremistik va terroristik tashkilotlarning faolligi ham avj olgan. Vaziyat o'ta jiddiy va xavfli bo'lgan. O'sha vaqtlarda Respublika havo mudofaasi va havo kuchlarining qo'shinlari birlashtirilib, Qurolli kuchlarning yagona turi barpo etiladi.
2010-yilda havo kuchlari tarkibiga kiruvchi vertolyotli aviatsiya harbiy okrugning umumiy harbiy brigadalariga topshiriladi. Bu esa bir qator qulayliklarni yaratgan. Misol uchun, vertolyotlarni jang maydonlariga chaqirilishi osonlashadi. Shuningdek, jang maydonlaridagi vertolyotlar, jangovar bo'linmalar, uskunalar, qurol-yorog'lar va o'q-dorilarni yetkazib berish jarayoni bir muncha tezlashadi. Bundan tashqari, tibbiy evakuatsiya qilish, hujumlarga yordam berish, havo razvedkasini bajarish va boshqa maxsus jangovar topshiriqlarni bajarish tartibi sezilarli darajada soddalashadi. Qiruvchi samolyotlar O'zbekiston harbiy havo kuchlarining eng asosiy zarba beruvchi kuchlaridan hisoblanadi. Qiruvchi aviatsiya tarkibiga uncha katta bo'lmagan, havo-yer va havo-havo sinfiga tegishli bo'lgan raketalar bilan jihozlangan, yuqori manyovrlik harakatiga ega bo'lgan samolyotlar kiradi. Havo kuchlarining asosiy jangchilaridan biri MiG-29 hisoblanadi. MiG-29 4-chi avlod yengil old qiruvchi toifasidan bo'lib, maksimal tezligi soatiga 2450 km tashkil qiladi. Parvoz balandligi 18000 metr. 80 km masofa oralig'idagi 10 tagacha havo maqsadlarini boshqara oladi. Ushbu samolyotga o'rnatilgan mustaqil boshqariladigan issiqlik tizimiga ega R-73 raketasi boshqa raketalardan uzoq masofaga ucha olishi bo'yicha ustun keladi. MiG-29 yer usti qo'shinlarini qo'llab-quvvatlash va dushman nishonlarini uzoq va yaqin masofadan yo'q qilishga mo'ljallangan. Berilgan harbiy topshiriqlarni parvoz davomida yoki katta bo'lmagan balandliklarda amalga oshiradi. Yana bir asosiy samolyotlardan biri Su-25 hisoblanadi. Zirhli hujum samolyoti Su-25ning maksimal tezligi soatiga 950 km tashkil qiladi. Parvoz balandligi 5000 metrgacha. Samolyotda ikkitalik G-30 quroli, boshqariladigan havo-havo yoki havo-yer sinfiga mansub raketa, boshqariladigan aviatsiya raketalari, 500 kilo vazndagi erkin holda harakat qiluvchi fugasli yoki moslashtiriladigan aviabombalar bilan jihozlangan. Yana bir havo transporti zamonaviy, yengil va turbovintli C-29 hisoblanadi. C-29 bortida 50 tagacha harbiyni sig'dirishi mumkin. Samolyotning so'nggi va ilg'or texnikalar bo'yicha ishlab chiqarilganligi hamda zamonaviy konstruksiyaga ega bo'lishi uni yuqori, samarali va tejamli transport turiga aylantiradi. Bugungi kunda havo kuchlarining vertolyot guruhi safida zamonaviy, zarba beruvchi va jangovar transportli vertolyotlar mavjud. Ular ob-havoning har qanday sharoitida kunduz va kechasi turli topshiriqlarni bajarish uchun mo'ljallangan. Zarba beruvchi vertolyot Mi-24. Bu vertolyot Mi deb nomlanuvchi qurilish byurosi tomonidan ishlab chiqarilgan bo'lib, tezlik va tezlikni oshirish bo'yicha ikkita jahon rekordini o'rnatgan. Vertolyot o'zgacha fruzilyet shakliga ega bo'lgani sababli uni timsoh ham deb atashadi. Maksimal tezligi soatiga 335 km tashkil qiladi. Misol uchun, Rossiyaning Mi-28N deb nomlanuvchi vertolyotining maksimal tezligi soatiga 324 km tashkil qiladi. Uchish masofasi 450 km. Static parvozi 1400 metrni tashkil qiladi. O'zi bilan 8 tagacha harbiy va ichida o'rnatiladigan qurol-yorog vositalarini tashish qobiliyatiga ega. Vertolyotda boshqariladigan va boshqarilmaydigan raketalar uchun mo'ljallangan 6 ta otishma nuqtasi mavjud. Shuningdek, qurol to'plamining og'irligi 50 kg'dan 500 kg'gacha bo'lgan bomba va kassetalarni o'z ichiga oladi. Yuqorida aytib o'tganimizdek, O'zbekiston armiyasi shakllanib borish yo'lida jiddiy muammolarga duch keladi va harbiy havo kuchlari, Mudofaa vazirligi ham bundan istisno bo'lmaydi. 1992-yilning kuz faslida qo'shni Tojikistonda faol harbiy harakatlar boshlanib, mamlakat fuqarolik urushi maydoniga aylanadi. 1992-yilning sentyabr oyidan boshlab may oyi oxirigacha O'zbekiston qurolli kuchlari tarkibidagi vertolyotli, qiruvchi hujumkor va bombardimonchi kuchlar guruhi Qo'rg'ontepa, Navobod, Rumiy va Kulobning tog'li hududlarida to'plangan terrorchilarga qarshi Tojikiston armiyasi bilan birgalikda kurashadi. O'zbekiston fuqarolik urushida jabrlangan aholiga go'sht, un, guruch va boshqa oziq-ovqat mahsulotlari hamda kiyim-kechak va dori-darmon bilan yordam beradi.
gumanitar yuk Tojikistonning aerodromlariga transport aviatsiyasi va transport jangovar vertolyotlari orqali yetkazib berilgan. 1999 yil avgust oyi terroristik guruhlar Qirg'iziston va Tojikiston davlatlari bilan chegaradosh hududlarda Detkent va So'x aholisi yashaydigan punktlarda keskinlik o'chog'ini yaratishadi. O'sha yilning 15-avgustida O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi havo kuchlarining aralash aviatsiya guruhi terrorchilarning yashirin bazalari va ularning to'planadigan hududlariga zarba beradi. Quruqlikdagi qo'shinlarning havodan qo'llab-quvvatlanishi terrorchilarning katta guruhining yo'q bo'lishiga sabab bo'ladi. Qadrli do'stlar, mana shuning bilan bugungi videoyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Video haqidagi o'z fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Keyingi videolargacha xayr. Istiqlol mash'ali yongan vatanim, bayraming muborak mening jon tanim. Quyosh kulib boqqan elimga har dam, an'ana to'ylarga to'liq chamanim.